Kabul 2020. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining 2020-2021 o'quv yili uchun qabul boshlandi. Abituriyentlar o'qishga qabul qilinishi bilan respublikamizning barcha ommaviy axborot vositalari eshigi ochiladi. Nazariy bilim va amaliy tajriba bir vaqtning o'zida o'zlashtiriladi. Bakalavr bosqichiga quyidagi yo'nalishlar bo'yicha hujjatlarni ro'yxatdan o'tkazish mumkin: bosma ommaviy axborot vositalari jurnalistikasi, teleradio jurnalistikasi, internet jurnalistika, xalqaro jurnalistika, спорт журналистикасы, харби журналистика, ахбарот хизмати ва жамоатчилик билан алоқалар, маркетинг, медиамаркетинг ва реклама, медиадизайн. Абитуриентларга яна бир хуш хабар. Ўзбекистон журналистика ва оммавий коммуникациялар университети сиёсатшунослик юнолиши бўйича ҳам талабаларни қабул қилади. Бу университет битирувчилари учун юртимизда ва жаҳонда рой берётган сиёсий жараёнларда бевосита мутахассис сифатида қатнашиш имкониятини беради. Бундан ташқари абитуриентлар сиртқи бўлимга: босма оммавий ахборот воситалари журналистикаси, телерадио журналистикаси, ахборот хизмати ва жамоатчилик билан алоқа yo'nalishlari bo'yicha ham hujjatlar topshirishlari mumkin. Shuningdek, magistratura bosqichiga bosma ommaviy axborot vositalari jurnalistikasi, siyosiy huquqiy jurnalistika, internet jurnalistika, sport jurnalistikasi, xalqaro jurnalistika, televideniya va radio eshittirish, noshirlik ishi va muharrirlik, axborot xizmati va jamoatchilik bilan aloqalar. Oliy jurnalistika kurslari yo'nalishlariga hujjat topshirishlari mumkin. Hujjatlarni quyidagi internet va hududiy manzillar orqali ro'yxatdan o'tkazish mumkin. Ya'ni www.my.go.uz, www.dtm.uz, davlat xizmatlari markazlarida. Shuningdek, qo'shimcha ma'lumotlarni 95 kod bilan 475-51-51, 71 код билан 207-09-04 колл-центрдан олишингиз мумкин.